Siz ham hamma kabi ishlaysiz, daromad topasiz, lekin norasmiy. Ya'ni ish beruvchi bilan mehnat shartnomangiz yo'q. Bu qanday salbiy oqibatlarga olib kelishini hech o'ylab ko'rganmisiz? Keksayib beldan kuch ketganda pensiya ola olmaysiz. Ish beruvchini qovog'iga qarab ishlaysiz, chunki u sizni istalgan payt ishdan haydashi yoki oyligingizni bermasligi mumkin. Noqulay mehnat sharoitlari. Uy, mashina yoki boshqa ehtiyojlar uchun kredit ola olmaysiz, chunki faoliyatingiz rasman ro'yxatda emas. Oyligingiz ham rahbar kayfiyatidek, goh ko'tariladi, goh tushadi. Mabodo ishxonangizda noxush hodisa sodir bo'lib, sizga shikast yetgudek bo'lsa, qaysidir ma'noda siz endi ish joyingiz uchun keraksizsiz. Davolanish pulidan-ku umid qilmasangiz ham bo'ladi. Qancha ishlamang, karyerangiz nolga teng. Bola parvarishi, homiladorlik, mehnat ta'tili pullari deysizmi? Rasmiy ishlayotganlar oladi uni. Xullas, norasmiy ish keltirar tashvish. Endi o'ylab ko'ring va tanlang. Tanlovingizga balli. Mehnat shartnomasi tuzmasdan ishlashga rozi bo'lmang. Har holda o'zingizga dushman emassiz-ku.